Majburi mehnat va odam savdosiga qarshi kurashish bugun nafaqat davlat idoralarining balki keng jamoatchilikning ham vazifasidir. Andijon shahridagi ekoparkda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda tashkil etilgan tadbirda ham ana shular haqida so'z bordi. Andijon shahridagi ekopark hududida odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish masalalari bo'yicha hududiy komissiya tarkibida turuvchi davlat idoralari tashkilotlar hamkorligida odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish oyligining sarhisobiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Jarayonda fuqarolarga mutasaddilar odam savdosining jirkanch oqibatlarini oldini olish yuzasidan zarur tavsiya va maslahatlarni berdilar. Yurtimizda inson huquqlari va manfaatlarini har tomonlama himoya qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ham so'z yuritdilar. Shundan so'ng ishtirokchilar e'tiboriga madaniy ma'rifiy hamda konsert dasturlari namoyish etildi. Odam savdosiga qarshi kurash oyligining yakuniy hisobot konserti bo'lib o'tmoqda. Bu borada nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan, ya'ni Andijon viloyati istiqbolli avlod markazi tomonidan İçki işler, prokuratura ve halenki madeniyat bölümleri, hakimiyat ve mektepkisi talim başkanmaları bilen, yaşlar agentliklerine hemkörlükte bütün üniversitemiz bu işler akıbat aşkıbatı sana alıp oldu. Azı bu tatbirlerimiz keng kamerali olup, üniversitemizi barcha tuman hududlarida bo'lib o'tdi. Shuningdek, aholiga odam savdosi qurboniga aylanib qolmaslik va majburiy mehnatga jalb etilmasligi, agarda shunday holatlar sodir bo'lganda kimga va qayerga murojaat qilish tartibi bo'yicha huquqiy tushunchalar berildi. Andijon viloyatining barcha hududlarida odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurash bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida barcha xodimlar tomonidan ushbu tadbirda aholini odam savdosi va uning salbiy oqibatlari bo'yicha chuqur tushunchalar berildi.